hammaga salom. Bugungi videoda sizlar bilan judayam bir foydali ishingizni sifatini 200% ga oshiradigan bir uslubni ko'rsatib beraman. Ya'ni ishlaringizda mana bunaqa obyomli, ya'ni obyomli yorug'likni qanaqa qilib qilishni bitta usulni ko'rsatib beraman. Ya'ni mana shunaqa yorug'lik qanaqa qilib qilinishini mana shunaqa qanaqa qilinishini ko'rsatib beraman hozir. Tirna maxsus oynamizni ochamiz. Mana hozir menda render qilib qo'ydim, ya'ni mana buni hozir target deb yozib qo'ydim light mixda. Ya'ni yorug'lik mana obyomni pastdan kelyapti. Ya'ni bu hech qanaqangi Corona Light yoki Corona Sun emas. Ya'ni Corona Sun ham, Corona Light ham bunaqangi soyani yumshoq qilib yoki yorug'likni mana shunaqa направленный, ya'ni kerakli joyga tashlab bera olmaydi. Buni nima bilan qilinganini esa hozir ko'rsatib beraman. Ya'ni mana Target Directional Light. Ya'ni bu 3D Max'ni standart Target Direct orqali qilingan. Mana. Ya'ni Target Direct'ni qo'yamiz. Oynadan kirizib, ya'ni tashqarida turishi kerak, interyerni tashqarisida. Va oynadan bizga kerakli bo'lgan joyga qarab turishi kerak. Balandlikini ham kerakli qilib qo'yib olamiz, ya'ni bu yoqda bizda 1200 turgan ekan, mana 1200 ga qo'yaman. Endi bu yoqda qanaqa nastroykalar bor? Birinchi qilinadigan shadowda yoqishimiz kerak va qorona shadowni qo'yishimiz kerak. Multiply bu yorug'likimizning kuchi. Bu yoqda ham hozircha 3 turibdi. Render davomida ko'rib olamiz qancha kerakligini. Bu yoqda rangi. Rangini sal sarroq qo'yaman men, chunki oq qo'ysa u ko'karib ketadi. Ozgina mana 10% sarroq berilgan. Xo'p, keyingi kerakli narsa bu directional parametrsda hotspot razmeri va falloff razmer, ya'ni ikkalasi. Mana shular kerak bo'ladi. Birinchisi 50, ikkinchisi 200 berganman va formasini circle qo'yganman, ya'ni dumaloq. Rectangle ham qo'ysa bo'ladi, circle ham qo'ysa bo'ladi. Bu sizga kerakli, qaysi bir kerak bo'lsa, qanaqa yorug'lik kerak bo'lsa, o'shanga qarab tanlanadi. Xo'p, keyingi nastroyka bu Use Area Soft Shadows. Bu Corona Shadows bo'limida Use Area Soft Shadows'ni yoqamiz va area radiusini beramiz. Ya'ni o'rtacha 1600 beramanman. Area Samples'ni 32 beraman. Area Samples bu uni soyani sifati. Ya'ni 32 bu o'rtacha. Xo'p. Bularni qilib bo'ldik. Men hozir mana o'chirib turaman oldingini va nastroykani mana bu bilan qilamiz hozir. Ya'ni bu ham o'chirib tashlayman вообще. Mana. Buni ham xuddi shuni ustiga qo'yaman deb. Buna light mix'ga qo'shib yuborishim kerak. Interaktivni bosamiz. Bu yoqda o'zi qilinadigan nastroykalar unaqa ko'p emas, ya'ni mana bu yonib turishi kerak. Mana bu turishi kerak, Corona Shadow. Mana bu nastroykalar kerak, ya'ni mana bu rangi, mana bu kuchi. Xo'p, mana bular keyin hotspot, falloff, circle va rectangle, qaysi biri kerak bo'lsa. Keyin corona shadow bo'limida mana bu user soft shadow, area radius va area sample. Bularni hozir qaysi biri nima qilishini mana bu nimada render oynada ko'rsatib beraman.
Hop. Mana tarjetamiz yonib turibdi hozir. Bu nastroyka to'g'ri desa ham bo'ladi. Hop. Multiply bu yorug'likimizning kuchi. Ya'ni qancha baland bersak, shuncha yorug' bo'ladi. Qancha past bersak, shuncha yorug'lik kam bo'ladi. Ya'ni buni o'zingizga kerakli qilib berasiz. Rangi, buni rangini ham xohlagancha bersa bo'ladi. Ya'ni mana ko'kroq, mana rozvi, mana xohlagan rangni bersa bo'ladi. Men ozgina sarvroq qilib beraman. Ko'karib ketmaslik uchun, ya'ni oq rang kelib tursa, u ko'k bo'lib ko'rsanadi. O'shaning uchun как будто quyoshni imitatsiya qilgandek qilib, ozgina sarvroq qilib beraman. Hop, keyingisi hotspot beam va follow field. Bu nima degani? Hotspot bu yorug'likimizning eng yorug' joyi, ya'ni eng yorug' joyining radiusi. Hozir men uni 50 qo'yganman. Buni ham ikkalasini ham 50 qo'yaman. Ya'ni follow-ni ham, hotspot-ni ham 50 qo'ydim mana. Yorug'ligim chotka mana shu joyga tushyapti mana. Mana. Ya'ni bu bilan biz yorug'likni qancha yoyilib ketishini boshqarishimiz mumkin. Hotspotni qancha kam bersak, shuncha yorug' joyi ham shuncha kam bo'ladi, ya'ni radiusi kichkina bo'ladi. Ya'ni hotspot agar angliskidan period qiladigan bo'lsa, eng issiq joyi, ya'ni yorug'likni eng bo'lmasdan tushib turadigan joyi. Follow esa o'sha yorug'likni pasayib ketadigan joyi, ya'ni 50 santimetrgacha yorug'lik kuchli tashiydi. Shu joyga qaratgan joyingizga 150 santimetrdan 200 santimetr radiusgacha u yorug'likni asta-sekin so'ndira boshlaydi. Ya'ni yorug'likimiz yumshoq bo'lib kela boshlaydi. Ya'ni buni ham o'zingizga kerakli qilib ishlaringizda ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni qancha katta bo'lsa, shuncha yorug'lik katta tushadi, katta radiusga tushadi. Qancha kichkina bo'lsa, qancha kichkina bo'lib tushadi. Ya'ni men bu yerda mana follow-ni daje 500 bersam, mana yorug'likni hamma joyga tashlayapti. Bizga bu yorug'likning o'zi eng kerakli narsasi bu aynan bizga kerakli bo'lgan joyga tashab berish uchun beriladi. Rectangle nima qiladi? Rectangle bu mana shu follow-ni как dumaloq radius qilib olmaydida, radius shaklida tashlamaydida, follow-ni to'rmichcha shaklda tashlaydi. Ya'ni agar yorug'likni oynaning ichidan kirgizayotgan bo'lsak, kichkina oynaning ichidan yorug'likimiz dumaloq emas, как будто oynadan kelayotgan yorug'likni imitatsiya qilish uchun xolasak rectangle shaklini tanlasak ham bo'ladi. Atak ko'p hollarda mana shu circle ham bo'ladi. Hop, area of shadow nimaga javob beradi? Bu soyaning yumshoqligi. Ya'ni buni ochirib qo'ysak, hozir soyamiz mana qattiq bo'ladi. Ya'ni nimadan oldiga shu yorug'likni oldiga nima obyekt chiqsa, o'shani soyasini mana chotki tashab beryapti. Oldiga nima chiqqan bo'lsa, hammasini soyasini tashab beryapti. Yorug'likni mana soyani yumshatish uchun biz mana shuni yoqamiz. Ya'ni mana yoqdik, soyalar yumshoq bo'ldi. Buni oldidagi obyektlar, ya'ni oldida parda turibdi. Parda pardani soyasi uchun yo'q, chunki uni yumshatib yuboryapti. Yumshatgandan keyin, ya'ni radius 1600 bo'lgandan keyin uni soyasi uchun mana shu joyga yetib kelmayapti. Ya'ni buni qancha kichkina qilsak, mana area radiusini qancha kichkina qilsam, soyamiz ham shuncha qalin bo'lib boraveradi. Ya'ni obyektlarning soyasi qalin bo'ladi. Mana hozir 10 santimetr qo'yaman. Mana soyalari paydo bo'lib boryapti. Ya'ni bu bilan biz aynan soyani boshqaramiz. Soyani yumshoqligini boshqaramiz. Bizga kerakli qilib. Mana shunaqa yorug'lik qilish uchun mana shunaqa nastroykalar qilindi. Ya'ni area radiusi 1600 santimetr. Hotspot 50 santimetr, follow 200 santimetr. Bu mana shunaqa qilinadi.
Ya'ni bu yerda quyoshni o'zi ham bor, mana interyerdan ajr mana bu yerga quyosh tushyapti. Lekin bu yerdan mana bu yerdan ham yorug'lik kelyapti. Ya'ni buni как quyosh emas, как ko'chadan kelayotgan yorug'lik deb hisoblasak ham bo'ladi. Ya'ni buni koronani o'zini layti bilan ham qilsa bo'ladi, lekin aynan o'zingizga kerakli, sizga kerakli bo'lgan joyga uni qaratish qiyinroq bo'ladi, chunki uni korona lightda siz aynan sizga kerakli bo'lgan joyga tushirishingiz mumkin, lekin uni soyasini boshqara olmaysiz, chunki uni soyasi, korona lightning soyasi uni razmeriga bog'liq. A tarzi directional light bilan esa buni qilishni iloji bor. O'shaning uchun ham mana shunaqa close, ya'ni chiroyli kadrlarni ko'rayotganda qanaqadir obyektni agar chiroyli qilib ko'rsatib bermoqchi bo'lsam, mana shu nimadan foydalanaman, usuldan foydalanaman. Ya'ni mana targetsiz mana shunaqa kadr bo'lyapti. Ya'ni manda bu yoqda quyosh bor. Mana. Lekin bu yoqqa уже tushirishning iloji yo'q, chunki men quyoshni mana bu joyga tushirganman. Bu yoqdagi kadr chiroyli chiqishi uchun. Ya'ni mana bu kadrda mana quyosh tushyapti. Mana mana bu yerga quyosh tushyapti. Ya'ni mana shu joy chiroyli chiqishi uchun quyoshni mana shu yerga qaratganman. Bu yerdagi kadr chiroyli chiqishi uchun esa mana targetdan foydalanganman mana. Direction targetdan foydalanganman. Ya'ni bularni ikkalasini yoqib qo'ysa ham, даже quyosh bor, и бу ham бор, hech qanaqangi nerealni, ya'ni aldash usuli deb bo'lmaydi, chunki hayotda ham mana shunaqa yorug'lik kelishi mumkin. Agar derazadan aynan quyosh tushmasdan derazani o'zida ham shunaqa obyomli yorug'lik kelishi mumkin. Quyosh bo'lardi agarda buni soyasi juda ham o'tkir bo'lganda. Ya'ni mana bunaqa bo'lganda bu yorug'lik o'zi quyoshdan kelayotganini bildiradi. Ya'ni quyoshni soyasi qalin bo'ladi. Yumshoq bo'lmaydi. Osmondan, ya'ni tashqaridan kelayotgan yorug'likning soyasi mana shunaqa mana yumshoq bo'ladi. Yaxshi tarafi buni, foydali tarafi bu narsadan xohlasangiz bitta ishingizga 10 tane 15 tane ham qo'yib tashlasa bo'ladi. Ya'ni sizga kerakli bo'lgan kadr, chiroyli masalan qanaqadir obyektni ko'rsatib bermoqchisiz, lekin u yoqqa yorug'lik kelmayapti. Ya'ni tashqaridan quyosh ham u kadrga tushmayapti, u obyektga tushmayapti. Tashqaridan kelayotgan yorug'lik ham, ya'ni oynaga qo'ygan light ham u obyektga yetib bormasa, mana shu direct light sizga yordam beradi. Ya'ni aynan derazadan tashqaridan qo'yib turib, sizga kerakli bo'lgan obyektga qaratib qo'yasiz, uni nastroykalarini, ya'ni yorug'lik qanaqa qilib tushishini o'zingiz to'g'irlab olsangiz bo'ladi. Nimaga bu usuldan foydalanaman? Chunki bizni ishlarimiz ko'p hollarda proyektlar, ya'ni realni proyekt bo'lgandan keyin biz u yerda har bir kadrni, masalan bitta interyerimizda, bitta xonamizda kamida 10 ta kadr bo'ladi. Har bir 10 ta kadrga отдельно yorug'likni настройка qilaman desangiz, ishingiz juda ham ko'payib ketadi. Ya'ni quyoshni har safar aylantirib o'tirishga to'g'ri keladi chiroyli kadr olish uchun. Bu usul bilan siz xohlasangiz ham quyoshni ham qo'yaverasiz, koronasanni ham, mana shu direct light'ni ham sizga kerakli joyga tashlab qo'yib, yorug'likni yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Bu hech qanaqangi noto'g'ri yo'l emas. Ya'ni bu oson yo'li. Realni ishda, ya'ni realni proyektda chiroyli kadr qilishni yo'li. Chiroyli yorug'lik qilishni yo'li. Ko'pgina nimalar, vizualizatorlar bitta kadrga ishlashadi, ya'ni bitta ko'rinishni qilib beradi i o'sha bitta ko'rinishga yorug'likni nastroyka qiladi. Ha, bu oson yo'l, lekin bizani ishlarimizda, bizani proyektlarimizda
polnostyu hamma, masalan, xonani hamma joyini ishlaganimizdan keyin bizga har bir obyektni chiroyli, har bir zonani chiroyli ko'ringani kerak. Bitta zonani chiroyli ko'rsatishni usuli bu unga yorug'likni to'g'ri tashlash, ya'ni yorug'likni to'g'ri nastroyka qilish. Ya'ni bu professional, ya'ni fotograflar qanaqadir obyektni ko'rsatib bermoqchi bo'lsa, ular ham har xil nimalar bilan, o'zining yorug'liklari bilan o'sha obyektga yorug'likni qaratib qo'yadi. Ya'ni biz ham xuddi kak fotograf kerakli joyimizga mana shu directni qaratib qo'yib, kerakli o'zimizga kerakli bo'lgan yorug'lik va kerakli bo'lgan soyani chiroyli qilib nastroyka qilishimiz mumkin. Mana o'ylaymanki, sizlarga bu usul yoqib tushadi. Ya'ni agar savollar bo'lsa, nimagadir tushunmay qolgan bo'lsangizlar, kommentariyada yozib qoldiringlar, javob berishga harakat qilaman. Bu usul yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar, podpiska bo'lib qo'yinglar. Sizlarga esa xayr.